assalomu alaykum aziz youtube kuzatuvchilar mana bugun biz samarqand shahardan ot anjomlar to'g'risida videomizni boshlaymiz siz sayfullo tv kanalini tomosha qilmoqdasiz boshlanishiga mana egarlar ot uchun mana полнiy komplekt bitta quruq ot uchun kerakli bo'ladigan anjomlar ho'p boshlanishiga mana egarlarimiz ko'rsatib o'tamiz mana chexoli bilan ustiga üstüge... kiygiziladigan chexoli bilan qo'yilgan mana shu kamplekimiz ikki million yetti yuz ming so'mga sotildi mana buni hozir ko'rsatib beryapmiz obunachimiz o'zlari so'ragandilar ho'p bu egarimizni kamplekimizni ichida mana egar ustiga chexol jahaldiriq yostiqchasi bilan birga terlatma uzangi mana uzangi tortqi ipimiz parashutni ipi deyiladi mana ayilni boylagani mana katta ayilimiz mana katta ayil qirq metr ip uzangi ipi va jugan cügen. juganimiz temiri sariq ikki million yetti yuz ming mana shu kamplegimiz mana bitta ot uchun mana shu kamplek sotildi kimga kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qiling endi aytilgan narxi emas bu taqalgan narxi bo'lgan narxi mana shu baraka qilgan narxi ikki million yetti yuz ming bo'ldi kimga kerak bo'lsa telefon qilinglar yetkazib beramiz dostavka xizmati bor dostavka xizmati pulli bo'ladi joyiga qarab chiqaraveramiz mana aziz do'stlar sog' salomat bo'linglar ikki million yetti yuz mingga universal egar ustiga chexol jugan hamma narsa zo'ridan mana chiqarib berdik kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring sog' salomat bo'linglar